Undoq debsan, Yunus bundoq debsan, Yunus bundoq debsan, go'yoki o'zingni farishta debsan. Koshkiydi odamlar bilmasa sani, ey nodon o'zingga o'xshatma mani don. Orqamdan tosh otma yuzimga gapir, orqamdan tosh otma yuzimga gapir, tutama ho'l bo'lgan o'tinga o'xshab, mayliga ovozing boricha baqir, lekin piching qilma xotinga o'xshab. Yaqindan beri shunaqalar ham ko'payib ketyapti. Xudo saqlasin, birovni haqidan. Qarz olib uxlatib ketdim deb o'ylamasin har. Qarz olib uxlatib ketdim deb o'ylamasin har. Oxiratda qon yig'lab to'lashing ham bor. Bu dunyoda to'lab qo'ygin barcha qarzingni, qiyomatda to'lolmay yig'lamagin zor. Havolangan hofizni holi bo'lar tang, kibillangan hofizni holi bo'lar tang, qo'shig'idan sozidan o'chib borar. Do'stim yaxshi bilginki gap har yerda yo'q, osmonda uchib yurar faqat bu barchang. Shimkastim kiyib galisi taqib o'zingcha hofiz bo'lmabsan-da. Shimkastim kiyib galisi taqib o'zingcha hofiz bo'lmabsan-da. Hofiz bo'lish sendaqalarga oson ekanda, ko'rinishing hofizu o'zing to'tiqussan, ustozlar qo'shig'ini rosa chaynabsan-da. Yonimda g'itchangini g'itchillatib, norasini taqillatib cholib yurganlar, yonimda g'itchagini g'itchillatib, nog'orasini taqillatib cholib yurganlar, to'yim ko'p paytda yonimda birga yurishdi. To'yga aytmay qo'ygan paytda sekin surdilar. Ahli bo'limli akalar salomat bo'lib ko'p yashang.